O bootcamp derste demek boşluğa denk flattırdı. En asosiy narsa nima ekan? Bu yerda boshlanishida proyekt yaratganimizda proyektimiz asosiy main funksiya bilan ishga tushar ekan. Main mana void main degan narsa bizda Dart'ta ham bor edi, to'g'rimi? Dartpad'da yozsagan void main funksiyasi yozardi. Bu yerdan xuddi shunday void main bilan boshlanadi. Run up degan funksiyaga murojaat qilib, demek application class beriladi. Hozir proyekt ochib olaylik. Va bu yerda biz aytdik, bitta proyektda yagona material app degan bu widget ishlatilar ekan. Hamma narsa widget dedik. Ve material app degan widget ishlatilar ekan. Ana build metodini qarasak, o'zi build metodi ham qaytaradi. Qanaqa tip qaytaradi? Widget tipini qaytaradi. Shu yerdan bilsak bo'lar ekan, return qilib material app'ni qaytaryapmiz. Demak, material app bizda widget ekan. Va bu yerdan asosiy nastroykalar bor. Material app'ga title bersa bo'ladi. Tema bersa bo'ladi, tema. Dasturda umumiy общий temasi. Bu yerda juda ko'p narsa yozsa bo'ladi. Faqatgina hozir bu yerda rangini misol qilib yozib ketyapmiz. Bu temani ichiga font style yozsak bo'ladi. Qanaqa font ishlatamiz? Shrift yozsak bo'ladi. Hop, size'larini yozsak bo'ladi. Va asosiysi aytdik, home dedik. Home degan parametrga biz men dasturimiz ishga tushganda birinchi ochiladigan page'ni yozishimiz kerak ekan. Ve material app'ta asosiy parametrlar mana shular hisoblanadi. Kelinglar endi o'tgan safargi proyektimiz qani lesson one. İşga tushirib ko'ramiz. Bu yerda ham ishga tushsam ham piksel tor. İşga tushyapti. Bundan keyin bu yerda Hot reload degan funksiya bor edi. Hot reload nima? Nimadir o'zgarish qilamizda. Birdan Ctrl S bossak, joyda birdan ko'rinadi. Aslida dasturni o'chirib, qaytadan yana ishga tushirish kerak bo'ladi-da. Agar bu funksiya bo'lmaganda, masalan, bu body mana 1 deb yozsam va Ctrl S qilsam birdan ko'rinyapti, qaranglar. Ya'ni bizda o'zgarishimiz birdan joyda ko'rinyapti. Mana shu narsa hot reload deyiladi. Va hot reload funksiyasi mana bu yerda aytilyaptiki hot reload funksiyasi faqatgina build metodi ichida bo'lgan dasturlar kodlarda ishlaydi. Build metodini ichida yozilmagan kodlar uchun hot reload ishlamas ekan. Misol uchun mana bu yerda build metodi yo nimadir yozsak bu yerda hot reload ishlamaydi. Shuning uchun hot reload bo'lishi uchun mana bu build metodini tagida ya'ni mana bu ichida yozilgan narsa bo'lishi kerak ekan. Yani. O'tgan safar nima qildik? Mana bu knopkani bosganda UI ga qanaqadir o'zgar boyagi ko'rsatishni qilmoqchi edik. Bu yerda snake bar ishlamagan bizda. Keyin masalan nimadirni bilmaymiz. Hamma narsani bilmaydi-da. Misol uchun o'zi kursdan maqsad siz kurs tugatgandan keyin yana davomiy rivojlana olishni o'rganishda, ya'ni o'zingiz rivojlanishni o'rganish. Misol uchun men hech qayerda kursga qatnamaganman Flutter'da o'rganish uchun. 2000 nechida boshida 2018 chiqqanda hozirroq qiziqib ko'rdim, o'rtada bir tashlab qo'ygandim. Keyin yana mana karantin bo'ldi 2020 yil. O'shanda o'zim YouTube'dan qidirib, Udemy'den qidirib, o'rganib o'rganib
Misol uchun zo bilan 3 oy o'rgandim shunaqa. Hamma narsasini ko'rib chiqish uchun. И birdaniga zakazga уже proyekt olib boshladik. Aytmoqchi bo'lganim, qanday o'rganishni ham bilish kerak. Misol uchun mana bitta snack bar yozyapman, oddiy narsa, lekin ishlamadi. Demak, qayerdadir xato qilganmiz. O'sha narsani Google'dan qidirishda o'rganish kerak. И главный нәрсе ham shu, misol uchun bitta ibora bor-ku. Kishiga baliq tutib berish kerak emas, unga baliq tutishni o'rgatish kerak. O'shanda o'zi tutib, o'zi yeyveradi o'sha baliqni. Bu nima degani? Xuddi dars misolida aytsak, sizlar problema chiqdimi, uni yechib berishim kerak emas. Qanday yechishni o'rgatish kerak, to'g'rimi? Shu maqsad shu. Xo'p, bizda yana boshda birinchi yozib ko'raylik. Snack bar flatter. O'tgan safar mana shu yerdan olgandik. Demak, snack barni ishlatish bo'yicha kodimiz ishlamadi. Yani savol bo'lgandi, Mirkomil savol bergan menimcha. Mana bu любой birorta knopkani bossak, mana bu ekranga qanday chiqarsak bo'ladi, shu bosilgan, bosilmaganini degan ma'noda. Biz print qilgandik, printda chiqadi hozir. Mana bu yerda chiqayotgan bo'lsa ham kerak уже. Mana tugmachasi ezildi deb, plus tugmachasi ezildi. Lekin boyaginda chiqmayapti. Ha, burada bizda exception deb Ekranda chiqadi. çıkış kereydi. Ha, ekran. Mana bu yerda xatolik yozibdi. Keyin mana shu xatolikni shunday olamizda. Google'ga tashlaymiz. Mana bu yerda. Bizga aytadi nima xato qilganmiz. Bular nima qilibdi ekan? Snack bar emas, boshqa narsa ham ishlatsak bo'lar ekan. Snack bar nimadirlar deb tashla. Hop. On presetki. Hop, kelib nima qilamiz bu yerda? Scaffold ichida turibdi. Hop, qarang, hozir bu masala turib tursin. Nima qilamiz? Home'da aytdik, home'ga qaysi page berilishini yozamiz degan. Birinchi qaysi page ochilishini yozamiz degan. Odatda mana bunaqa page'lar buni ichiga yozib tashlamaydi. Alohida bitta class qilib chiqariladi. Keyinlar mana bu yerda home page'ma bitta home page degan bitta class chiqaramiz va uni chaqiramiz. Home page yozdik. Va bu yerda stateless home page. Nima qildik? Stateless widget qanaqa yozilishini ko'rdik, ha? Hali stateful, statelessda gaplashamiz darsimiz davomida. STL yozamiz. O'zi class yozib beradi. STL yozib enter bossak mana class yozib beryapti.
Bizden fakat kaladı nomlaş. Nomini yazsak bu. Home page'de bir yazdık. Bula kızarıp durdu. Çünkü bana widget, stateless widget degen narsalar. Tanış için import kılışımız gerekti. Import kılamız değil mi? Material. Flutter material degen kütüphane var. Yani import kılamız haması joyga düştü. Endi ma bir de scaffold polni olamizda. Hani kesip oldum. Ve ma bir yerga koyma. Scaffold'ı bir yaka koydum. Endi nima qilamiz? Main'ga bir yaka home page. Home page'de çakırıp koydum. Şimdi uçurup kaytadan işletip koyamaz. Şunda hem snack var işlemesi başka yollarını koyamaz. Başka çeşitli işte. Hazırda bu gen çünkü ne yapmak gerek? Demek page'lerimiz alakta alakta klas gibi yazışımız gerek. Bana home page'de biz alakta klas gibi yazdık. Ve main'de bana home page'de çakıramız. Bitti sahife, bitti scaffold çık olmadı bak haması. Ha, şuna Şunu bak. çünkü şey. Bu düşündü. Bana işledi. Ben ma bunu içeri yazıp taşıyacağımız için biz de hatalı bir etkinlik. Ki bana hani bassak bana pasta mesaj çıkıyordu. Gelir hani baskende ne desin? Hani özdüngüz. Xuddi shunday bitta page ya'ni bitta mobil boyagi sahifa bitta scaffold bilan boshlanadi. Xo'p. Bu yerda tepasidagi qanaqa edi mana? Nuqulamizda plus. Ishlatamiz mana qarang, plusni bossak plusni ezdingiz deb chiqyapti. Dismiss bossak yo'qoladi birdan. Xani bossak mana xani ezdingiz. Tushunarli? Shunaqa narsa nima qildik? Snack bar bor. Bu yerda mana nimaligini tushunmasligingiz mumkin. Bu yerda tushunarsiz narsa ham yo'q o'zi aslida qaranglar. Bitta snack bar degan obyekt yasayamiz. Mana snack bar degan tayyor yozilgan klass bor. O'sha klassni chaqirdikda va parametrlarga mana bu narsani berib yubordik. Content'ı verdik. Content bu. Boss çakırgen ama bu çıkardıgen narsa. Background color. Ama bu orka rengi fonu. Mesela black mas. Sol için blue versek. Orkası kok bu çıkardı. Bana. Kok rengi de çıktı. Ve action'da. Ama bu action'ı var. Ama bir de karayla. Dismiss degen action durdu. O şey dismiss action'ı bir yerde yazsa bulam sağ için. Dismiss bazı okey diye bir yazıp koysa bulamam bir yerde bozsa. Okey çıkan. Okey de bozsa yok olan. Nasıl nima hazır mesela nimeli gene çümüyetken bu işler mümkün. Lekin bitti narsan anıq bulasla ben şuna kadar mesaj çıkarış için snack bar degen narsadan faydalanış gerekiyor. Doğru mu? Ucumana bu ya bitti bilim. Demek bilasiz snack bardan foydalanish kerak. Lekin qanday yozishni bilmaysiz. Masalan, men o'zim ham bilmadim qanday yozishni. Lekin snack bar kerakligini bilaman. Nima qildik? Google'ga snack bar Flutter deb qidirdik va topib ishlatdik. Bo'ldi, shu narsa. Mana shunaqa narsa bo'ladi. O'rganish shunaqa bo'ladi. Masalan, hech qachon harakat qilmanglar, kodni yodlayman deb. Kod yodlanadigan narsa emas. Keyin problema chiqsa qaytamiga yaxshi. Nimadir muammoni yechdingizmi? Aniq esingizda qoladi mana shu narsa. Shunaqa gap. Xo'p, davom etamiz. Biz aytdik, xotira lotni ichida bo'lmasa ishlamaydi dedik. Xo'p, bu tushunarli. Endi scaffold widgetni mana bu yerda ko'p narsalar bo'lib ketyapti. Boyagi qo'rqinchli narsalarga o'xshash. Keyin boshidan boshlaymiz bo'lmasa. Qarang.
Container. Container aytdik, bu div degan, ya'ni boyga bo'limlarga bo'lib chiqadi. Nasi boshida widget yaratsak, mana shunaqa container bo'ladi. Misol uchun color bersak bo'ladi bunga. colors.blue. Blue bersak mana ko'k. Sana red bersek qizil bo'lib ko'rinadi. Lekin ekranda boyagi qismlar yo'qda, tepasida mana tepa qoshi yo, pastida boyaginisi body degan narsa yo, pastda knopkalar qo'yadigan narsa yo. O'zimiz noldan yasasak bo'ladi misol uchun shunaqa narsani. Lekin tayyor bizda bor bu narsa. Scaffold degan widget. Scaffold bo'ldi mı? Mana uje tayyor bo'ldi. Buni mana bunaqa parametrlar bor. Upper degan parametr bor. Mana upper ishlatsak mana tepada uje mana qoshi tayyor. Shunaqa? Masalan body bersek, bodyga container qilib, containerda color degan met, demak, propertiesi bor fieldda. Bunga rang bersak bola colors deymiz, nuqta qilsak mana har xil ranglar chiqadi. Masalan yellow bo'lsa mana sariq bo'ldi. Demak, bitta page ochdikmi, yangi page ochdikmi? Scaffold widgetini yozishimiz kerak ekan. Tushunarli? Scaffold widgetda bu mana bu yerda aytilyapti, demak, asosiy material dizaynining vizual tuzilmasini amalga oshirish uchun ishlatiladi. Ya'ni asosiy page mana shunaqa ko'rinadi-ku, har doim, demak, o'sha page'da ko'rinishini ta'minlash uchun scaffold widgeti bor bizda. Endi qanaqadir customni dizaynlar bo'lishi mumkin. Bunaqa tuzilmagan. O'shanda scaffold emas, o'zimiz container qilib noldan yig'sak bo'ladi. Shunaqa narsa. Deb buni aytayap, butun qurilmani ekranini egallaydi. Mana ko'ramiz, hamma polni ekranni egallayapti. Mana bu qismi body bo'lsa sariq, mana bunisi upper. Undan ham tepasi bor, qaranglar, mana soat ko'rsatib turadigan joy. O'sha yoqqacha ta'sir qilyapti. O'zi aslida u yer boshqa alohida hudud, status bar deyiladi. Xo'p. Demak, aytamiz, bitta page uchun bitta scaffold widgetda ishlatiladi. Mana bu yerda ko'ramiz, juda ko'p boyagilari bor. Parametrlari bor. Endi biz o'zimizga keraklilarni foydalanib ishlatamiz. Davom etamiz. Mana upper ko'rdik-a, upper demak tepadagi hoshiyasi ekan. Body esa mana sariq bilan bo'yalgan asosiy qism ekan, tana degani body. Ha, floating action button ko'rdik-a, floating action buttonni. Knopka. Pastda chiqib turadigan knopkalar ekan. Floating action buttonga floating action button. Ramiz, mana qaranglar. Yozuv qizaryapti, lekin. Demak, nimadir xato, to'g'rimi? Nima qilamiz? Ustiga mishkani olib boramiz, mana chiqadi, qaranglar. The name parameter onPressed is required deb. Ya'ni onPressed degan parametr bor ekan, o'sha narsa majburiy ekan yozishimiz. Va mana bu yerda tayyor knopkasi bor. Add required parameter onPressed. Bitta bosdim, mana o'zi yozib berdi. Xatolik yo'q uchun. Ko'ryapmiz-a? Nimani bosasiz aka shunda? Boyagi knopkani mana qaranglar. Mishkani olib bordim ustiga, mana mana. Yozuvga bosyapman. Ko'ryapsizmi? Mishkani olib borganingizdan keyin kontrol bosmadingizmi? Quruq o'zimi mishkani? Mishkani bosmadim, yo'q. Kontrol bossa qanaqa ekan? Ba'zi knopkalar bossa bosish shart emas, bu yerda xatolik berib turibdi chunki bizda. Mishkani ustiga olib borsak, mana bunaqa chiqadi o'zi. OnPressed degan parametr yetishmayapti deyapti bu yerda. Va biz bosamiz mana add required argument onPressed. Bitta bosdim, mana o'zi yozib berdi. Ko'ryapmiz-a? Endi Ctrl S qilib saqlanib qilaman, mana o'sha bizda button tayyor. Ko'ryapmiz-a? Endi qaranglar. Mana buni ichiga element qo'ymoqchimiz, misol uchun plus qo'ymoqchimiz, nima qilamiz? Va chindan bilmaymiz. Odatda qaranglar, qaysidir element ichiga nimadir qo'yilishi kerakmi? Uni odatda child degan
parametre bo'ladi. Ya'ni bolasi degani ichiga joylashadigan bitta element. Bu ham widget qabul qiladi. Xohlasak tekst yozamiz, mana. Xohlasak tekst yozamiz. Mana A degan tekst yozdik va Ctrl S. Mana A deb chiqdi, ko'ryapsizmi? Demak, tekst yozish uchun Ctrl S bosar ekanmiz, A chiqib turar ekan. Yoki tekstimiz ikonka qo'ymoqchimiz. Icon degan narsa yozamiz. Icon degan, demak class bor, bu ham bitta class mana. Class icon. Tayyor yozib qo'ygan biz uchun icon degan class yozilgan. Nima qilyapti bu? Status widgetdan voris olyapti, extends qilib. Demak, bu ham bitta widget ekan. Buni ichiga nima oladi o'ziga? Icon oladi o'ziga. Icons nuqta deyman. Juda ko'p mana iconlar bor. Nomini bilib ishlataverish kerak. Bu yerda. Mana juda ko'p iconlar. Faqat nomini bilsak, o'sha narsani ishlatsak bo'ladi, masalan, access time degan bor ekan. İşlataman soatcha rasmi bo'ldi. Tushunarli, qanaqa qilib ishlatib ketishimiz kerak. Masalan, bilmagan holatimizda Android Studio'ni o'zi o'rgatib ketyapti bizga. Nimalar qo'shish kerak, nima bo'lishi kerak. Masalan, floating action button yozdik, lekin qizarib turibdi. Ustiga olib borsak, o'zi aytyapti, "Mana bu narsani qo'shgin" deb. Demak, qo'shib ishlatib ketyapmiz. Tushunarli? Tushunarli. Xo'p, hozir Zoom ochar ekan, men qayta link tashlayman, mayli. Xo'p, programlar tayyor, skriptlar biladimi? Ha, kod yozmasdan shunaqa qiladigan narsalar chiqib ketgan hozir. Flutter Flow'da. Vizual bo'ladi bu yerda. Qaranglar. Ushlaysiz-da, qo'yasiz, o'zi yasab beradi. Lekin bu narsaga qiziqmaganlaringiz yaxshi, mana bu yerda mana Flutter Flow, mana hamma narsa bor. Text ushlaysiz-da qo'yasiz. Mana iconni ushlaysiz-da qo'yapsiz, ko'ryapsizmi? Boyaginda ham bor, WordPressda ham shunaqa. Ya'ni builder olasiz bitta, mana widgetlar bilan qo'yib-qo'yib yasab ketyapsiz. Nu, bu dastur uchun ish emas-da bu. Kim kodini chiqarib beradi? Nima deysiz? Kodini chiqarib beradimi keyin? Da, kodini ham yozib beradi. Lekin bunaqa customli narsalar qila olmaysiz-da. Customli nima? Sizning holatingizga tushadigan boyg'ilar bo'lishi mumkin. Endi ko'p narsa qilib tashlasa bo'ladi bundan, lekin bu narsani maslahat bermayman. Boyg'i emas. Siz 100% sizning holatingizga tushadigan narsa qila olmaysiz demoqchiman-da. Hozir telefon bo'lib qolmang. Hozir 2 minut shuni guringlashib turingizlar, men kelaman hozir. Shunga o'xshagan yana dastur ko'rganmisizlar bironta? Ha, men ko'rgandim. Qaysiga o'xshagan? Mana mana shu Flutter Flow'ga o'xshagan. Teta degan ana bu, mana shunaqa. Sayt bu. GitHub'da ham bor ekan tayyor anaqalar.
Telefonda o'zida ham bor edi mana shunaqa dastur Sketchfair degan. Eshitganmisizlar? Yo, eshitmagan ekanman. O'shanda men yasab Man ko'rgan. bajarganman Sketchfair zo'r narsa. O'shanda ham ancha Yasasa ancha narsa bo'ladi. Lekin qilganman. mukammal emas lekin. Ha, shunday. Shu mana ham o'tgan yili qiziq rosa qilganman. Hop, devam etmemiz. Misal. Demek ki şunaka narsalar bor. Flutter Flow deydi. Yani kızık görseleriz bula. Kan nimel geçe boradı. Me özüm yazıp görmek lekin bilemem şuna kadar narsalar bor ligini. Flutter Flow degen narsa bor. Endi yani kaysi uruyen geçe bunu kılış mümkün lekin bilmiyim ben. Kodunu kanda yazıp beradı onu üstüne bilmiyim. Lekin bana UI'de test takla olsayız bula. Şunaka gel. Bu narsa bilan Programmaning tashqi dizaynlarini to'g'rilasa bo'ladi shekilli. ha bo'ladi lekin boyagi qil demak nimadir borki dasturchiga ehtiyoj bordi. Agar bu narsalar bo'lganda bu narsalar qiladigan odamlar dasturchi deyish qandaydir ma'noda xatoda. Dasturlashdan uzoq narsa o'zi bu. Ha, mana kimdir yozibdi Lazbek 35 ta limited widget deb. Ha, limited widget e keyin nimadir qanaqadir narsalar pulli bo'lishi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin, shunaqa. Shunaqa narsalar bor. Xo'p, davom etamiz. Demek bizde ko'rdik ya floating action button qo'ysak mana bunaqa bo'lar ekan. Keyin prezentatsiyada davomida nima bor? Bottom navigation bar. Bottom navigation bar nima degani? Pastdagi menyu, pastda turadigan menyu. Mana bu yerda hozir ko'rsataman. Mana body'lar ko'rdik. Mana bottom navigation bar, mana pastda turadigan menyu. Ko'rdingmi buni? Drawer chap tomondan chiqadigan menyu. Buni ham bilamiz. Persistent footer button mana bu pastda chiqadigan buttonlar ekan. Xuddi floating action buttonga o'xshaydi. Shunaqa narsa. Buni deyarli ishlatishmagan menimcha. Men ishlatib ko'rmaganman persistent footer button misol uchun. Floating action button ishlatganman o'rniga. Endi qaysi o'rinlarda bu ishlatilar balkim. Endi o'sha narsa kelganda qidirib ko'rib ishlatib ko'rsa bo'ladi. Xo'p. Endi retseptlar application bor, recipe app deydi. Mana shu retseptlar application'ni qilib ko'ramiz. Darsni ko'raylik, nima narsa bor ekan o'zida. View. Kartlar. Scaffold. Bir boshdan boshlaymiz. Mana shuni o'zidan davom ettiraveramizmi? Mı? Bo'ladi-da shuni o'zidan davom ettirsak. Ha, davom ettiraveramiz. Mana home page'da turibmiz. Hozir retsept app'imiz. Mana bunaqa list qilishimiz kerak. Boyagilar keladigan rasmlar keladigan. Xo'p. Tepasi mana bunaqa rang ekan-a, color'i. Menimcha grey bo'lsa kerak. Kenglar. Qanaqa qilib to'g'irlaymiz? Ma bu Adamın yerde. yazısı kollardır. Yok ki opsiya tema bilan to'g'irlab olsak bo'ladi. Ma bu yerda material app'ni temasi bor edi, to'g'rimi? Material app'ni temasiga
yozsak bo'ladi. Shunda hamma narsa, mana bu knopka, mana bu upper tepadagi qoshi, hammasi rangi bittada o'zgaradi. Hop. Shunaqa gap. Endi kela shunda mana material appda mana tema bor, asosiy hamma tema bor. Mana bu yerda misol uchun grey qiladigan bo'lsak, kulrang. Mana kulrangi o'zgardi. Grey rangi o'zgardi. Mana bu yerda o'tdi. Endi qaranglar. Endi home page'ga o'tamiz, upper'da tepada Recep kalkulyator deb yozib qo'yibdi, recep kalkulyator. Kalkulyator yozuvni qanaqa qilamiz? Title'da upper'da title degan boginisi bor. Parametri bor. Qaranglar, faras qaraylik biz bilmaymiz ha shunaqa narsa. Lekin upper'da ichiga yozishimiz kerak, to'g'rimi? Nima qilamiz? Control'ni bosamiz, mishkan ustiga mana upper'ga bosamiz. Mana upper'da ichiga kirdik, kodiga kiryapmiz. Qaranglar. Leading bor ekan. Ma bu bir narsa uzun so'z bor ekan, automatically imply leading degan narsa. Title bor ekan, action spot bor ekan. Bunda fikrlasak, demak title'ga yaqinroq narsada mana shu, to'g'rimi? Demak title deb nomlanish ehtimoli katta, to'g'rimi? I bizga yaqin so'z mana title. Demak title'ga nimadir yozib ko'rsak bo'ladi-da. Title'ga yozamiz. Title'ga i mana mana bunaqa yozaymikan yoki boshqa narsa mana bunaqa yozsak qizaryapti demak bu nima deyapti mana ustiga borsak string cannot be assigned to the parameter type widget demak sen string yozgansan ha bu yerda widget bo'lish kerak edi deyapti qanaqa qilib yozamiz endi nima qilsak bo'ladi mana shu yerda so'z chiqarishimiz kerak. So'zni qanaqa chiqaradi? Deb yozadi, text ma'lumotini. Text deb. Shunaqa. Text degan widgetimiz bor-a, text deb yozamiz-da, ichiga endi yozamiz. Mana. Recept app, mana bu yerda yozuv chiqdi, ko'rdik. Lekin qora rangi. Qanaqa qilib oq qilsa bo'ladi buni? Tekstga style beramiz. Ha, mana bu tekstga style bersa bo'ladi. Mana tekstni virgul qilamizda style yozamiz. Tekstni style bor. Text style nima bo'ladi? Bu yerga mana qaranglar, ustiga nima yozishni bilmayapmiz. Demak, ustiga yana bitta bosib kiramiz. Mana bu yerda yozib qo'yibdi. Demak, buning tipi text style ekan-a. Demak, biz bu yerga text style degan class berishimiz kerak. Obyekt yozishimiz kerak. Text style degan obyekt yozdik. Va buni ichida color bor. Mana bunda ham bilmayapmiz mana qaranglar. Text style ichiga endi rang bermoqchimiz. Ichiga kiramiz. Nimalar bor ekan o'zi? Color bor ekan. Bo'ldi, color deb yozamiz. Colors nuqta white. Mana rangi oq bo'ldi. Bu ham hal bo'ldi. Xo'p. Pastga tushirish uchun virgul qo'yardik, keyin qilsa pastga tushadi. Rangi oq bo'ldi, xo'p. Lekin o'rtaga yozib qo'yishimiz kerak. Qaranglar, bu o'zi Androidda chap tomonda turadi. Xuddi shu narsa agar iPhone'ga biz run qiladigan bo'lsak, hozir iPhone'da o'rtaga chiqadi. Hozir iPhone'da run bo'lsa, ishlasa iPhone'da ham ishlatib ko'ramiz. Lekin Android Studio'ni boyagi update qilganimdan keyin iPhone'ga ishlamaydigan bo'lib qoldi nimagadir. Menda ham problema chiqib turibdi shunaqa. Ko'ralikchi. Ishlasa ishlaydi, bo'lmasa davom etaveramiz. Chunki buni boyagi nastroykasi ko'proq edi-da, qarab ko'rmagan.
Benimce işte. iPhone emulator uladınız mı? Ha, o zaman iPhone emulator iş geçiriyoruz. Söz. Hı-hı. Ha, yaz kutu turuncu içi de karısız. Ran kılış kedi. Ana, Flutter. Bridget mi? Bridget mi? Flutter upgrade. Upgrade de. O sen kılış kedi mi? Ha, yangi versiya chiqqan deyapti da. Yangi versiya update qilib olish kerak, shuni aytayapti. Da, qilib olsangiz yangi yangilanadi da. Har doim yangisini olib yurish kerak. Flutterda yangi versiyasi chiqqan. Mana ishladi, hammasi joyida. Mana ko'ryapsizlar. Demak, Androidda ishlatganimizda, demak, chap tomonda turar ekan. Bu Android dizayni bo'yicha-da, lekin iOSga o'tganda qaranglar, xuddi shu kodni demak, ishlatdik. Mana recept app ortada turibdi. Demek normal hammasi. Xo'p, mana iOS da bunaqa ko'rinar ekan, Android da bu. Xo'p, endi hammasi joyida. Xo'p, endi nima qilamiz? Endi davom etamiz. Yo'q, turaylik. O'rtaga o'rtada ustoz? Ha, Android da o'rtaga o'tkizsak bunga ta'sir qilmaydimi endi? Yo, yo, ta'sir qilmaydi. Turaveradi. Xo'p, bu yerda endi mana bu narsa listda. Keling, shuni o'zini yasab ko'raylik-a. Mana bitta kartda, bitta kartni yasab ko'ramiz. Birinchi o'rinda boyagi image qo'yishni o'rganishimiz kerak, ya'ni rasm qanaqa qo'yamiz, to'g'rimi? Xo'p, keling, mana bu yerda konteynerda body da konteyner deganmiz. Konteyner nima dedik? Ichiga nimadir yozmoqchi bo'lsak, demak u child, to'g'rimi? Child yozayapmiz. Xo'p. Childga nima, masalan, rasm qo'ymoqchimiz. Rasm qo'ymoqchimizmi? Image. Har doim image yoziladi. Mana image nuqta network bor, image nuqta asset bor. Network degani networkdan, internetdan rasm olib keladi, rasm qo'yadi keyin. Keling, internetdan rasm qo'yib ko'ramiz. Xo'p. Sizlar kun uzga kiramiz. Misol uchun qanaqa? Shu rasmni olaylik. Mana copy image address. Shu imijni adresini kopya qilaymi? Kopya qildim. Va mana bu yerga qo'sh tirnoqni ichiga tashlayman. Qizarib qoldi, nimagadir. Xo'p. Tashladim va Ctrl S. Xo'p, bu ishlamadi. Demak, nimadir xato. Xo'p, bu yerda image networkda qanaqa bo'lib ishlashi kerak edi, lekin menimcha. Nima deysiz? Internetdan tortib olguncha image address deb tortdingizda, adres emas, image deb o'zini tortib olish kerak debdim. Koprot rasmda o'zini tortib olish bor edi, keyin adresli rasm tortib olish bor edi. Adresini tortib oldingizmi deyman. Adres kerak bizga. Internetdan tortib olib ko'rsatmoqchimiz. Mana. Boyiga yellovni o'chirib ko'rsatsangiz, mana balkim rang bo'ldi, ishlayapti. Ishlayapti. Bizda xatomiz Ctrl S bosish kerak emas ekan, mana bu qo'yganimizdan keyin adres qo'yganimizdan keyin bitta qaytadan ishlatib yuborish kerak ekanda. Mana rasm qo'ydik, ishlayapti. Mana bu network degani adres bersak bo'ldi, silkasini bersak bo'ldi, любой rasmni olib kelib ko'rsatadi bizga. Tushunarli? Bu networkdan internetdan rasm olib kelish. Xo'p. Endi
asset bor, asset degani. Shunaqa narsalar bor, misol uchun dasturda ikonkasi yoki kirganda logotipi turadi, to'g'rimi? Dasturda logotipi bo'lishi mumkin, ikonkasi bo'lishi mumkin. U narsalar hech qachon internetdan tortib kelmaydi-da, internet bo'lmaganda ham ko'rsatib turadi bu narsalar. O'shanaqa narsalar, demak, asset papkani ichida saqlanadi, ya'ni bu lokalni. Bu internetdan tortib kelayotgan bo'lsa, bizda turadigan offline, offline ko'rsatish uchun yoki umuman har doim ishlatadigan narsani har doim har safar internetdan tortib kelmaydi-da bu narsalar. Misol uchun ikonkalar bor. Mana bu yerda ikonkalar bor, masalan, mana bunaqa nechta 300 ta, 500 ta, 1000 ta ikonka bor. Lekin custom ikonkalar bo'lishi mumkin-da. Dizayn berildi, qaysi tur zakaz qilish kerak application. U ikonka mana bu yerda Flutter'da ichida yo'q. O'sha paytda o'sha ikonkani skachat qilib, mana bu asset papkani ichiga tashlab qo'yiladi. Keyin biz assetdan ishlatamiz yoki dasturda logotipi har safar kirganingizda birinchi chiqish kerak o'sha narsa. Shunaqa logotipni misol uchun qo'yib qo'yamiz yoki ichida ko'p ishlatiladigan rasmni qo'yib qo'yamiz. Shunaqa offline ishlatilgan rasmlar, demak bu image.network deb ishlatgan bo'lsak, unaqa rasmlarni image.asset deb ishlatamiz. Asset deyiladi va bu yerga joylashgan joyini ko'rsatiladi. Image.asset. Bu uchun biz mana bu yerga assetga birinchi rasm qo'yib olishimiz kerak, to'g'rimi? Bitta rasm yuklaymiz. Kelinglar, ovqatlar rasmini yuklaylik. Hop. Spagettimda. Imijga o'tsak mana bitta spagettini olamiz. Skechat qildik. Spagetti turibdi, kopya qildik. Assetga tashlaymiz. Keyin yana bitta narsaga e'tibor beringlar. Mana shu rasmlarda, ayniqsa resurslarda nomlanish hech qachon o'rtada chiziqchasi bo'lmasin. Mana bunaqa nomlangan rasmlar qo'ymanglar. Masalan, uchun image chiziqcha spagetti. Mana bu chiziqchasi bo'lsa ishlamaydi. Balkim bu yerda ishlashi mumkindir, lekin Androidda ishlamaydi, aniq bilaman. Keling, mana bunaqa chiziqchali yoki son bilan boshlangan, mana bunaqa son bilan boshlangan narsalarni rasmlar qo'ymanglar, ishlamaydi u rasmlar. Tushunali? Hech qanaqa xato ham bermaydi-da, eng qizig'i. Lekin bilmaymiz qayerda nima bo'lyapti. Rasm turibdi, lekin ko'rsatmayapti. Shunaqa narsa bor, chiziqcha va son bilan boshlanmasin. Mana shu resurslar faqat rasm emas, u qanaqadir audio bo'lishi mumkin, ringtone bo'lishi mumkin. Tushunarlimi? JPEG bo'lishi mumkin, ixtiyoriy narsa. Image.spagetti. Spagetti buni o'zbekcha yozib qo'ydik. Biz boshqacha bo'lsa kerak. Mana pastki chiziqcha qilib ishlatish kerak o'rniga. Spagetti shift minus image shift minus spagetti deb yozdim. Okay. Mana ichiga assetga joylashdi mana. Assetda turibdi. Endi qaranglar. Bu yerda yozamiz endi. Assets slash image 7.jpg. Bu yerda baribir topa olmayapti unable to load deb. Biz buni JPEG-ga esini o'qishadiz yo'q. Nima deysiz? JPEG degan format yozganingizda esini o'qishamadingizmi o'zi? Nimaga? Olmadik menimcha. Hop, bu yerda problema nimada? Hozir nima deganingizni tushunmadim lekin. Hop, rasm qo'ygandan keyin mana bu faylda nimadir qilinardi-ku? O'shani aytmoqchimanda. Demak, assetlardan foydalanish uchun mana bu pastspec.yaml aytgandek o'tgan safar nastroykalarimiz yoziladigan joy deb. Mana shu yerda assetlar ko'rsatib qo'yish kerak. Mana assets turibdi o'z mana qaranglar, assets yozilgan, imijlar ishlatish qanaqa ishlatiladi.
Mana shu narsani shuni olamizda, kommentariyadan chiqaramiz. Kommentariyadan chiqargandan keyin bitta narsa bor, lekin. Siz chiqardingiz ustoz. Belgiladim. Kontrol bosib turibdi. Shift oldagi slashni bosdim. Shunday, kontrol bosib turibman-da. Slashni bosayapmi? Kommentdan chiqaryapti. Kommentdan chiqdi, lekin e'tibor berish kerak har doim. Mana buni qator bilan bir xil bo'lishi kerak. Qaranglar, assets bitta chap o'nga surilib qolgan assetsni yozamiz. Bu yerda PubSpecda juda injiq qoidalari bor. O'sha narsaga e'tibor bermasalaringiz xato berib turaveradi, ishlamaydi. Qaranglar. Assets mavzu bilan to'g'ri bo'ldimi? Assetsni ichida yozilyapti-da, har doim o'zidan keyin o'zini ichida yoziladigan narsa otasini 2 qadamgina o'ngda bo'lishi kerak. Sanaymiz endi qadamni, qaranglar. 1 2 3. 3 qadam bo'lib qoptimi? 2 qadam bo'lishi kerak, tushunarli? 2 qadamdan chiqamiz. 2 qadam qilamiz, keyinlar mana assetsga bitta papka ham yozib qo'yalik, images degan. Image ichiga tashlaymiz. Endi qaranglar, bu yerda aynan mana bu rasmlarga ruxsat beryapmiz-da hozir. Aynan bu rasmlarga ruxsat beryapmiz. Endi images ichida misol uchun 100 ta rasm bo'lishi mumkin, to'g'rimi? 100 ta rasm bo'lsa nima qilamiz? O'sha uchun hammasi images ichidagi hammasiga ruxsat ber deish uchun images deymizda slash qo'yamiz, bo'ldi. Tushunarli? Assets bo'ldi. Uni assetsdagi images papkasiga, demak, ruxsat ber. Va PubSpecda, aha. Ha, o'sha mana assets tagida 2 qadam tashlab, keyin chiziqcha, keyin yana 1 qadam tashlab, tashlasam o'sha majburiymi chiziqcha bilan keyingi qadam? Da, da, shunaqa. Yozilsa, da, shunaqa bo'ladi. Xo'p. Bu yerda nimadir o'zgarish kiritgandan keyin har doim pubget ni bosish kerak. Mana bu yerda yozib chiqib turadi o'zi pubget deb. Yozamiz va o'zgarishlarni oladi bizda. Xo'p, home ga o'tamiz. Xato bo'lmasa ishlashi kerak. Xo'p, bu yerda bizda topilmadi deb turibdi. Demak, nimadir xato qilganmiz, hozir ko'ramiz qaytadan. Ha, mana bu yerda assets ichida images ochdi degan pubga. Buni yozmagan ekanmiz. O'shanga xato beryapman. Baribir xato berib turibdi. Xo'p, demak, yana xato qilganmiz. Keyin xato qilsak, biz har doim Google'dan so'raymiz. Nimaga xato bo'lgan? Image asset flutter dedim. İyi kirdim. Bu yerda mana bu narsalar qo'shilgan bizda. Ha, assets papka nom assets bo'lishi kerak shundami aka? Assets images. İşladı. Ben bu yerda aniq papkani ko'rsatish kerak ekanda. Assets papkasini ham ko'rsatish kerak ekan. Assets slash images dedik. Va pubget qilganimizdan birdan ishladi. Ko'rinyapti hammaga? Ha, ko'rinyapti. Shunaqa narsa. Mana shu yergacha hammaga tushunarlimi? Demak, asset qilib ishlatmoqchi bo'lsak birinchi o'rinda PubSpecga yozib qo'yishimiz kerak ekan. Mana assets 2 ta slash 2 nuqta va qaysi papkaning ichida turibdi, o'shani yozib qo'yishimiz kerak. Misol uchun menimcha men buni yozmasam ham ishlaydi. Muhimi qaysi papkadan boshlangan o'sha bo'lishi kerak. Adashmasam, hozir ko'ramiz uni. Mana bu ishlayapti, demak yaxshi.
eng tepasida turgan papkaga yozib qo'ysak, mana assets degan papkaga yozsak, bo'l, assets ichidagi hamma narsaga, demak, bildirib qo'yar ekan, o'sha papkaning ichidagi narsalarni assets sifatida ishlatgin deb. Tushunali? Men asset deganda assets degan papkaning ichidan olib ishlatgin degan ma'noda berilyapti. Mana image.asset qilsam, demak, o'sha asset papkasini ichidan olib rasmni ishlatsa bo'lar ekan. Shunaqa gap. Endi bu yerda nima qilamiz? Contain mana bu yerda bunda kartaga o'xshab turibdi. Qaranglar. Atrofida soya bilan turibdi, to'g'rimi? Ko'taribroq turibdi-da. O'sha soyani qanaqa bersa bo'ladi? Keyinlar birinchi bu yerda mana bu ixtiyoriy narsani ustidan boshqa widget o'rash mumkin-da. Widget o'rash degan narsa bor. O'rash nima degan? Mana bu sizlarda qaysi knopka alt mi bilmadim. Alt yoki kontrol bosib ko'rasizlar. O'sha kontrol bilan enter bosilsa, mana bunaqa chiqadi. Wrap with widget degan narsa chiqadi. Mana spiskasi bor. Bossak mana o'sha widgetni boshqa widgetga widget bilan o'rab beryapti. Tushunali? Mana container widgetini boshqa widget bilan o'rayapmiz biz. O'rash degan ustidan yozib turadi. O'sha ichidagi container widget o'sha widgetda child bo'ladi, bolasi bo'ladi. Tushunali? Ixtiyoriy widgetni shunaqa qilib o'rash mumkin. Bu nimaga kerak? Misol uchun qaranglar. Center degan widget bor, center mana. Container centerga o'radim va mana qayta run qilsam, Ctrl S qilsam bu centerga o'tib qoldi. Rasm. Tushunali? Center degan widget ko'rsa, demak centerga o'tar ekan. Adashmasam, qanaqa edi? Kart degan widget bormi? Mana kartga o'rayapman. Mana kartga o'radim. Mana atrofiga qarasak, uje soya ozroq sezilganda bo'ldim, hozir sizlarga ko'rinmayotgan bo'lishi mumkin, lekin bu uje orasi qiraroq bo'ldi-da, i soyasi ham bor ozroq. Demak, kart degan widget ko'rsa, u kartaga o'xshatib qilib berar ekan. Kartda qanaqa elementlari bor? Shadow color bor ekan. Colors.gray qilsak, o'zi by default gray bo'lishi kerak. Elevation degan narsasi bor. Elevation qanchalik soyasi ko'p ko'rinadi kartani. Bu nima qanaqa birlik olar ekan? Double. Mana 10 berib ko'ramiz. Mana sezildi. Ko'tarilgan sezilyaptimi? Sezildi. Ha, sezildi. Da. Elevation misol uchun 100 bersak, mana pastiga yana boshqa soya berib oldi. Ko'proq soya beryapti pastiga. Masalan, mana buni white-ni yellow qiladigan bo'lsak yaxshiroq ko'rinadi qanday soya bo'layotgan. Bo'lmas. Container ichiga. Da, container ichiga. Yo, container oz buni ichi, mana bu mayli shuna turaversin. Glavniy soyasi ko'rinyapti, to'g'rimi? Xo'p, endi bunga merge bersa bo'ladimi? Ke, merge beraylik, keling-da. Mana merge bo'lsa, sal siqadi. Demak, atrofdan joy qoldiradi deganda. Mana merge 24. Mana. 24 sal ko'p ekan, 18. 16 beraylik. Bo'ladi, 16 ko'rindi. Ko'rinyapti. I keyin bu yerda ham qaranglar, mana buni 72. Mana.
Bu yerda birliklardan berishda ahamiyatli narsasi bor. Mana bu sonlar yozishda. Hech qachon masalan 19 yoki qanaqa bo'lsin 23 degan narsalar yozmanglar. Odatda qanaqa 4 ga karali sonlar yoziladi-da. Bu ish qanaqa qoidasiz narsa. Lekin mana shu narsalarga ham ko'nikish kerak, odatlanish kerak. Har doim 4 ga karali yoki 2 ga karali narsalar yozishga. Tushunarli? Toxson yozmanglar. Xullas. Mana odatda dizaynerlar shunaqa qiladi, bu yerga ham shu narsadan odatlanish kerak, shu narsalar yoz, shunaqa yozish kerak. 72. Nima uchun men 75 yozmadim, misol uchun-da? Shunaqa qoida yozilmagan qoida bor, har doim 2 ga karali narsa yozish kerak, misol uchun. Xo'p. Shunaqa narsa mana bitta kart bo'ldi. Endi bu lekin rasmda ichida ham ozroq mana bunaqa joylar bor, padding bor. Padding merge yoki. Xo'p. Mana bu image assetni o'ziga ham bersa bo'larmi ekan, keling ko'ramiz. Xo'p. Image assetni o'ziga menimcha berib bo'lmaydi. Xo'p. Bunda yo'q ekan mana. Image da ham xullas mana kartamiz bor, kartaning ichida image turibdi. O'sha karta image kartani to'ldirib turibdi, to'g'rimi? O'sha to'ldirmasinda ozroq joy tashaylik, margin beramiz buni. Margin berishimiz kerak. Edge insets nuqta all misol uchun 8. Mana. Ko'rinda? Sal kichraydi, to'g'rimi? Ko'rinadi. Nima ko'rinyapti? Nima bo'layotgani hozir? Kartamiz ichida image turgandi. Va image'da sal kichraytirdik. Merge qo'ydik mana. Konteynerga merge bersak, image'da sal siqdi-da, ya'ni 8 birlik hamma atrofidan kichraytirdi. Xo'p, o'zi bitta narsani eslatib o'tay. Bu birinchi darsdan bu narsalar boshlab ketdik. Yana ikkinchi, uchinchi darsda yana boshiga qaytamiz. O'zi aslida qanday bo'lishi kerak edi? Birinchi darsni ko'rsatishdan maqsad bunaqa narsalar. Tez-tez kirib ketyapmiz-ku, bunaqa narsalar yasab tashlayapmiz. Aslida har bir elementga to'xtalib o'tamiz yana qaytadan. Birinchi darsni ko'rsatishdan maqsad shunaqa narsalar imkoniyatlar borligi. I masalan, qanaqa narsalardan boshlashimiz kerakligini bir ko'rsatib o'tayapmiz. Eng kichkina app sifatida-da. Lekin har biriga elementlarni kirib boramiz. Tushunarli? Kimdir hozir nimadirlar bo'lib ketyapti, nimadirlar yozib tashlayapmiz, tushunmayotgan. Xo'p, shu yergacha tushunarlimi? Kimda savol bor? Savol bor-da. Xo'p. Addim bilan merjinning farqini sal tushuntirib o'ring. Xo'p, buni alohida o'tamiz, mayli, hozir tushuntirib ketaman, so'radingiz. Merjin qarang, ichkaridan suradi. Tashqaridan degani, mana qarang. Mana bu karta bilan ekranni, mana bu telefonni burchagigacha bo'lgan joy merge. Tushunali? Ya'ni mana bu chegara bo'lsa, mana kartaning chegarasi bo'lsa, chegaradan tashqaridagi bo'shliq merge hisoblanadi. Chegaradan ichkaridagi bo'shliq padding hisoblanadi. Mana bu karta uchun, kart uchun, tushunarli? Mana keyin yana bitta narsa yasab ko'ramiz. Mana bu yerda qanaqa bo'lsin? Xo'p.
bitta widget yozib turamiz. Bunga ahamiyat bermay turasizlar. Nima tursin? Hop, hozir bu yerda ko'rsatish qanchada bo'lar ekan? Ma kart top turamiz. Body'da container bor. Container'da içinde. Bitta yana container bo'lsin. Va uni rangi colors.red bo'lsin. To'liq qoplab oldi. Xo'p, bu yerda background color qilsak-chi? Shuna qilsa bo'ladi. Mana buni qilamiz keyin. Text qilaylik. Turersin, mana bunga width bilan height beraman. Width 200, height 200. Width eni, height uzun bo'yi hisoblanadi, to'g'rimi? Masalan, mana buni 400 qilsam mana bo'yi uzunroq bo'ldi. Ko'rdingmi? Ko'rindi? Ha, ko'rindi. Aha. Qarang, 200. Mana bitta to'rt burchak. İçinde konteyner bor. Qizil. Mana konteynerning ichida bitta to'rt qutucha turibdi, qizil qutucha turibdi. Konteynerimizning ichida bitta qizil qutucha turibdi, qaranglar. Mana bu konteynerga men merging beraman. Merging bersam nima qiladi, qarang. Edge insets all qilamanda 8 beraman. 8 birlik qoshdi, to'g'rimi? Misol uchun 32 beraman, 32 birlik hamma joydan qochyapti. Chap tomondan ham, tepasidan ham, o'ng tomondan ham, pastdan ham 32 birlik qochyapti. Demak, tashqaridan qochyapti. Tushunarli? Tashqaridan o'shancha birlik joy ajratilyapti. Endi qarang, xuddi shunga padding beraman. Merjinda ko'chadan itargandi. Bu yerda tashqarisidan itardi. Hozir mana qarang, konteynerga qanaqadir rang bersam to'g'ri bo'larmi-ka? Mana bunga colors qilaylik. Sochim yellow. Hali padding bo'lmasdan oldin mana bunaqa edi. Aslida mana bu konteyner eng kattasini rangi sariq rangda. Lekin mana bu ichidagi bolasi to'ldirib turibdi qizil rang bilan. Ichidagi bolasini kichraytirsa, ya'ni padding bersak, bolasiga ta'sir qiladi. Ichidan itaradi. Ichidan itaradi degan mana padding beraman. Edge insets all qilaman. 24. Mana ichidan itardi. Tushunarli? Nima bo'lgan? Tushunarli. Bu yerda merging qarang, merging mana bu sariq qutini mergingni mana telefonni chegarasidan telefonni qaralaridan sariq qutigacha bo'lgan joy merging. Padding esa mana bu sariq qutidan qizil qutigacha bo'lgan joy padding. Tushunarli? Demak, merging bersak ko'chadan itarar ekan, ko'chadan joy qoldirar ekan. Padding bersek ichkaridagi elementlarni siqar ekan. Ya'ni ichkaridan joy qoldirar ekan. Tushunarli? Padding nima, merging nima? Ha, tushunarli. Shunaqa gap. Buni o'z keyingi darsda o'tamiz, menimcha.
Hop, shunaqa tushunchakanglar. Bu kart bilan davom etamiz. Kartani qo'ydik. Xo'p, endi ko'ramiz. Pastda yozuv ham bor-a? Yozuvni qanaqa qo'yish kerak? Qaranglar. Kartani ichiga, mana kartga faqat bittagina child degani bitta bola, ya'ni bitta element berishimiz kerak degan, to'g'rimi? Mana container elementini berganmiz. Lekin bu yerda qarasak, kartani ichida ikkita element bor-da, qaysilar? Bittasi rasm, bittasi mana bu so'z. Ko'ryapmiz-a? Ikkita element bo'lyaptimi? Bittasi rasm, bittasi so'z. Lekin kartni ichiga childga biz faqatgina bitta narsa bera olamiz-da. Rasm bera olamiz. Mana shunaqa bir nechta element berish uchun bizda ikkita widget bor. Birinchisi column, ikkinchisi row. Column nima qiladi? Tepadan pastga qarab elementlarni taxlaydi. Tepadan pastga qarab. Vertikal bo'yicha. Row esa chapdan o'ngga qarab elementlarni taxlaydi. Gorizontal bo'yicha. Hozir bizda qanday? Tepadan pastda turibdi-da, ya'ni tepasida rasm, pastida nomi turibdi, to'g'rimi? Demak, column degan element ishlatishimiz kerak. Nima qilamiz? Mana containerda control enter qilaman yoki alt enter bo'lishi mumkin. U boyinga qarabdi. Windowsda qanaqa hali hozir esimda yo'q. Mana bu macOS'da option degan knopka bor. Option bilan bosamiz. Bosib ko'rasizlar. Xullas, mana bunaqa narsa chiqish kerak. Nima qilamiz? Wrap with column qilaman. Enter. Mana column'ga o'radi. Nima bo'ldi? Qarasak, column'da qarasak children. Children nima degan? Bolalar. Bolalar degan. Boya child edi, bitta bola bersa bo'lar. Endi mana o'z-o'zidan ma'lumki, children bo'layaptim. Bunga bir nechta, demak, element bersa bo'lar ekan ichiga. Ko'ryapmiz-a? Mana children deyapmiz. Mana bu nimani belgisi edi? List ki. Ha, list belgisi. Demek bunga list ko'rinishda berib ketsa bo'lar ekan. Mana birinchi elementi bu. İkinci elementi yana bitta element bersa bo'lar. Endi ikkinchi element nima qilamiz? Mana container image'dan tagiga text yozamiz, to'g'rimi? Spaghetti. Ana. Spaghetti bu pastiga yozildi. Lekin nima bo'ldi? Bu yoq cho'zilib ketib qoldi. Cho'zilib ketib qoldi. Mana spagetti yozdik. Xo'p. Glavnisi tepada rasm, pastda so'z bo'ldi. Endi qaranglar, bu yerda cho'zilib ketgan sababi nima ekan? Xo'p. Biz mana bu kolomunga aniq bitta height berib qo'ysak bo'ladimi-ka? Xo'p, kartga. Yo'q, kartga height berib bo'lmasa ekan. Elevation 72 qilgan uchun cho'zilib ketgan deb. Yo'q, soyaku. Cho'zilib ketgan mana bu narsaga bo'lyapti. Xo'p, kolomunda. Kolomunga bo'y bersa bo'lmaydimi? Aniq bir. Bo'lmasa ekanda hozir qaranglar, nimadir bor edi hozir esimdan chiqdi. Minimum qilsa bo'lardi. Kolomni ichiga kiramiz. Bu yerda max bor ekan, main access size. Main access size bor. Main access size da nuqta minimum. Mana. Shunali, kolomunga main access size berish kerak minimum deb bersak, demak kichkina ko'rinishda mana ichiga bolalarini sig'dirguncha boyiga qilar ekan. O'zini size'da turibdi. Demak, kolomni nima qilgan tushunarli. Ikkita element qo'yishimiz kerak edi kartni ichiga. Bittasi rasm, bittasi tekst. Demak, ustma-ust boyiga tepadan pastga qarab taxlash uchun kolomni ishlatar ekan. Endi qaranglar, mana shu xuddi shu elementni row qilsam nima bo'ladi?
row qiladigan bo'lsam, hozir bu yerda sig'may qoldi. Keyinlar. Sal kichraytiramiz. Mana. Row nima qildi? Ko'rdingmi? Chapdan o'nga qarab taxlar ekan elementlar. Tushunarli? Row nima? Kolumn nima? Farqiga boryapmiz-a? Row qilsak, demak chapdan o'nga qarab gorizontal bo'yicha taxla borar ekan, elementlar qo'y borar ekan. Xuddi shuni kolumn qilsak, tepadan pastga qarab taxlar ekan. Tushunarli? Mana buni row qilsam, bunaqa. Kolumn qilsam bunaqa. Demak, nimadirni tayiga qo'ymoqchi bo'lsak, kolumn qilar ekanmiz. Shuni o'ng tomonda yoki chap tomonda tursin desak, row qilar ekanmiz. Tushunarli? Shunaqa gap. Endi qiladigan ishimiz. Xo'p, bu yerda bu narsalarni ko'rdik. Xo'p, konteyner. Bu modelga ham o'tishimiz kerak. Xo'p. Qarayman. Endi mana bu tekst ko'radigan bo'lsak, listi bor. Ha, kartga tashladik buni. List builder. Xo'p, bu narsalarni ko'rdik, buni ko'rdik. Xo'p, endi model yaratish kerak. Xo'p, model yaratish ham ko'ramiz. Hozir bitta dizaynda taxlashimiz kerak bo'lgan narsa bor. Mana bu tekst tiqilib qolgan-a pastiga, ko'ryapmiz-a? Aha. Tiqilib qolgan, tegib qolganda. O'shanda nima qilsak bo'ladi tekstga? Tekstni xo'p, paddingga o'rasak bo'ladi, adashmasam. Paddingga o'raymiz va mana. Paddingga o'rasak nima qildi? Tekst atrofidan itardi. Tushunarli? Mana padding o'raymiz, mana tekst normal bo'lib turibdi. Xo'p, endi bu sal qaroqroq, to'g'rimi? Kattaroq sherif. Nima qilardik? Tekstda style bor edi. Text style yozamiz. Demak, bu yerda font. Nima deysiz? Font weight bor. Font weight degani boy shriftni italik bo'lishi mumkin, bold bo'lishi mumkin. Bold degani qalin shriftni mana. Qalin shriftda yozib beryapti. Tushunarli? Italikmida nima bor keyin bu yerda? Mana normal bor. Mana. Oddiy tekst bo'ldi. Bold qilsam qalin tekst bo'ldi. Oddiy wordda ham bor-ku, to'g'rimi? Qanaqa narsa? Size'ni qanaqa beramiz? Virgul qilaman. Font size. Mana font size bor. Default holatda 14 turadi. Kattalashtirmoqchi bo'lsak, mana 16 qilsak, sal kattaroq. Mana kattaroq. Shunaqa narsa. Hozir 1 minut. HTML'de kimdir yazıp görüyor mu? HTML'de yazıp görüyor mu? Kim yok şarkın ha? Ha, değerli hem adası dostları da sos bırakılıyor diyor. Kim yok şarkın.
Hop, mana siz. Font size berdik. 14 o'zini razmeri. 16 qo'yamiz, sal kattaroq bo'lib turadi. Lekin mana bu 72 soya juda ko'pmi deyman? 8 qo'y, sal kamaydi. Endi qaranglar, mana bu yerda sarg'ayib qolyapti. Sarg'ayib qolganini ma'nosi o'zgarmas qiymatlar oldida const degan kalit so'zni qo'yishdi maslahat beradi. Flutter'da o'zi. Agar o'zgarmas bo'lsa const degan so'z qo'yib ketaverish kerak. Tushunarli? O'zgarmas degani, ya'ni nimadir knopkani bossangiz nimadir o'zgarish bo'ladi yoki qaysidir actiondan keyin, qaysidir nimadir amaldan keyin o'sha narsa o'zgaradigan bo'lsa, uni oldidan const qo'yib bo'lmaydi. Misol uchun biz mana bu spagetti degan tekstimiz, spagetti degan tekstimiz o'zgarib turadigan bo'lsa, ya'ni nimadir knopkani bosdik, spagetti boshqa so'zga o'zgardi. Yoki nimadir knopkani bosdik, spagetti qora rangi qizilga o'zgarib qolishi kerak, misol uchun. Shunaqa o'zgarishlar bo'ladigan bo'lsa, mana bu const qo'yib bo'lmaydi. Hozir bu yerda o'zgarmas, demak const degan konstanta degan bildiradi, konstanta qo'ygin deyapti. Tushunarli? Konstanta qo'ysak biz har safar mana bu pejlarimiz ochilganda yoki nimadir harakatga keltirganda qayta-qayta yaratmaydi, konstanta bo'ladi, bir marta yaraladi, ya'ni xotirada optimal ishlashini ta'minlab beradi. Tushunarli? Qayerda mana tagiga yashil sariq chiziq chizib qo'ygan bo'lsa, oldiga konstanta qo'yish kerak. Mana. Xo'p, shunaqa gap. Shu yergacha hech kimda savol yo'qmi? Savol bo'lmasa davom ettiramiz yana. Ustoz, bitta 29-chi qator bor-ku, o'sha style oxiriga yozgan stick style, font weight. Mashina darttirildi. Bitta eslatib olasizmi? Nima deylardi shu? Anaqami? Konstruktormidi bu? Ha, mana text style konstruktoriga boyiga beryapmiz. Parametrlar beramiz. Named parametrda bu. Na, named parametr. Ha, text style degan bitta obyekt, bu class tayyor yozilganda mana ichiga kirsangiz qarang. Class text style ko'ramiz, ha? Class text style with diagnosticable degan narsa. With nima qilardi? Klasslarni xususiyatini olardi. Ha. Miksen ya da miksen kibi işletlerdi. Haka demek text style degen. Karen. Bu ay ettik text style de. Nime yazılış kireyini bilmezsek. Mena style de içi kekira degen bulsak. Bu ay ettik bura karen. Style de tipi text style iken. Demek bir yerge text style obyektini bir şey istiyor. Hale. Şaka text style kibi yazdık. Buni ichiga kiradigan bo'lsak, yana nimalar berish mumkinligi yozsa bo'ladi. Shunaqa narsa. Xo'p. Endi. Xo'p, shu yergacha tushunali, yana kimda savollar bor qanaqa? Savol bo'lmasa davom etamiz. Xo'p. Endi list ko'rinishida yozishimiz kerak. Hozir bizda bitta element bo'lyapti shu narsa. Endi ko'p bizda list bo'lishi kerak, to'g'rimi? Ya'ni mana bunaqa qaranglar, bitta ikkita bunday scroll qilsak ko'p elementlar chiqaverishi kerak. O'sha narsani ta'minlash uchun nima qilamiz biz? List view degan elementimiz bor. Hozir bu model yasash. List view builder degan element bor bizda. List view builder yasashimiz kerak. Ya'ni mana bu listda ko'rinishi kerakda, mana bu narsamiz listda ko'rinishi kerak. Qaranglar, mana bu narsa
bir nechta widgetlar ishlatib, yana bitta widget hosil qilish mumkin-da. Mana bu kartani o'zi bitta widget bo'ldi, to'g'rimi? Ichida narsalari bor. O'zi ham bitta widget-da. O'shani alohida qilib bitta metodga chiqarsak bo'ladi. Ya'ni build metodi turibdi. Endi qaranglar, bitta widget yozamiz. Bitta metod yozamiz, to'g'rimi? Bitta metod yozamiz. Bizga mana shuni qaytarsin. Xo'p. Widget tipida bo'ladi. Widget qaytaradi. Misol uchun my item. My item deb yozib, farqi yo'q, nima deb yozsa ham. Misol uchun my card deyish mumkin. Misol uchun my card qaytaradi. Return qilaman. Va mana bu kartni polni berib yuboraman. Oldimda. Mana bunaqa berib yubordim. Mana bu yerda endi nima qilaman? My card chaqirsam bo'ladimi? Mana shu narsa o'zgarmayapti, ishlayapti. Tushunarlimi? Hozir nima bo'lgan tushundimi hamma? Evet, tushunarli. Mana bu kartani mana bu widgetni men alohida bitta metod qilib chiqardim. Va mana shu metodni chaqirsam bizga return qilib mana bu kartni qaytarib beradi. Tushunarli? Mana bodiga kart beramiz. Mana o'zgarishsiz qoldi, hech narsa o'zgarmayapti. Faqat alohida widget qilib chiqarib oldim men. Tushunarli? Kodimiz tushunarliroq bo'lsin. Men qarayman, kichkinaroq kod bo'lib turibdi. A bu yerda ko'radigan bo'lsa, alohida ko'raveramiz. I metodlarda metod qilib ishlatishdan maqsad nima? Qayta-qayta chaqirish mumkin-da uni, to'g'rimi? Shunday? Masalan, mana shundan ikkitasini qanaqa qilib pastdan tepaga qilib ikkita joylash mumkin. Mana buni kolomga o'rasam bo'ladi. Mana kolomni childirdim ichida bitta my card turibdi. Yana bitta chaqirsa nima bo'ladi? Yana bitta bir xil. Ha, yana bitta bir xil. Maqsad tushunarli, metod qilganimizdan maqsad nimaligi? Hozir metod qilmaganimizda nima bo'lardi? Mana bu kartdan mana shuncha kodni 2 marta yozishimizga to'g'ri kelarmidi? To'g'rimi? Ha. 2 marta yozardik, to'g'rimi? Endi men bitta widget, bitta metod qildik-da, mana 2 marta chaqirsa mana 2 ta chizib beryapti. Tushunarli? Masalan 3 ta qilsam 3 ta chizib beradi. Faqat o'sha chiqib ketyapti, ekranga sig'mayapti degan. Mana 3 ta o'sha ekranga sig'mayapti. Mana shunaqa holda nima qilamiz? Bizda widget bor. List view degan widget bor bizda. List view. List view'ni children'lari bor. Endi my card'ni chaqiramiz mana bu yerda. Mana 4 ta chaqirdim. Mana. Mana scroll bo'ladi. Tepadan pastga. Scroll degan mana bunaqa slide qilsa, mana bunaqa o'ynab tushadi pastga. Tushunarli, list view qilish kerak ekan. Demak, bir nechta elementlar bo'lsa, mana shu list view degan mana shu elementlarni listini boshqaradigan bitta widget. Orasida joy qolyapti-yu, o'sha soyasi mendir. Joy qolayotgani sababi mana bu yerga qarang. Merging berganmiz 16. Ha, merging. Merging 2 qo'ydik, mana. Tushunarli? Mana merging bergandiki har bir kartni mana devorlardan surib turadigan mana shuni mergingni boyaginisida oqibat 16 berdik mana surib turibdi. Shunaqa narsa. Endi qarang. Bizda bitta model yaratishimiz kerak. Mana bu retsept modelini bitta oddiy klass qilamiz. Model degan papka ochamiz. Models degan modellarimiz turadi.
Model u nima? Hozir ko'ramiz. Recept degan bitta model ochamiz. Bu klass bo'ladi. Mana recept degan klass bo'ladi. Nimalar bor klassimizda? Aytinglar-chi? Bizda receptlar bor, klass. String nomi, to'g'rimi? Title, to'g'rimi? Narxi. String title bor, string image bor, to'g'rimi? Image URL. String nimasi bo'lishi mumkin? Narxi bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Narxi, count. Post bo'ladi. String to'liq ma'lumoti bo'lishi mumkin, ichi tarkibi. Tarkibi nima bo'ladi? Ingredient. Ha, ingredients. Mana. Bitta klass yozdik, endi nima yozishimiz kerak? Konstruktor. Konstruktor yozishimiz kerak. Xuddi shunday. This title, this image URL, this cost, this ingredients. Mana. Home page'ga o'tamiz. Endi bu yerda qaranglar. Bitta static list qilib qo'yamiz. Shtobi boyiga yasab qo'yamiz-da. Har xil ma'lumotlar static list retseptlar listi bo'la o'zimiz yozib qo'yaylik deyman. Bir nechta retseptlar. Bizda hozir faqat spagetti bo'ldi, har xil chiqarmoqchimiz maqsad. Tushunarli? Shunaqa narsa qilgandik, o'quvchilar listi eslasalaringiz. Qilganmidik? Hozir bu yerda faqat o'sha retseptlar listi bo'lyapti-da, ovqatlar listi. Biz o'quvchilar listini qilgandik, to'g'rimi? Talabalar listi bo'lgandi. Yoki mashinalar listi bo'lgandi, to'g'rimi? Shunaqa bizda faqat hozir retseptlarni listi bo'lyapti. Birinchisi masalan nima? Spagetti bo'lsa. Image URL qanaqa edi? Assets images spagetti. Shunaqa. Image spagetti ekan. Cost narxi misol uchun 20 ming so'm. Tarkibi misol uchun qanaqa? Lag'mon go'sht nimasi bo'lishi mumkin? Shunga o'xshash xullas. Endi kelib buni mana shuni o'zidan kopya qilaylik. To'rtta bo'ldi. Boshqacha bir ikkita ovqatlar qilaylik. Mana bu yerda bor edi menimcha. Hop. Tomato sup ekan. Spagetti sal boshqacha yozilar ekan. Qaranglar, mana bu yashil tagiga chizganini ham ma'nosi bor-da. Imlo xato qilgansan degan yashil tagiga chizgan. Faqat bu inglizchani tushunadi-da. Spagetti mana inglizcha yozib edik, yashil tagida yo'q. Tomato sup, ya'ni sho'rva-da bu. Keyingisi nima bo'lishi mumkin? Grilled cheese. Grilled cheese. Keyingisi taco salat. Taco salat. Endi bir ikkita rasmlab olaylik. Hop, mayli, bu tursin mana. Bu tushunarli, klassimiz nima yozganimiz tushunarli. Biz bilamiz, klassni bilamiz. Obyektni yasadik, listimizda mana 4 ta ovqatimiz bor. Maqsad ham tushunarli, nima qilmoqchimiz? O'shalarni chiqarmoqchimiz. O'sha uchun bitta klass obyekt yasab oldik, tushunarli?
Mana shu narsa class model deyilar ekan. Bu yerda tushunarlimi? Demek mana bu faylda bizga notanish narsa yo'q. Bitta klass yasab oldik, konstruktor yozdik, i bitta list yozib qo'yamiz. Buni ichiga tiqib qo'ydim. Bu farqi yo'q. Bu narsani bu yerga yozmasak ham bo'ladi, misol uchun mana bu yerga yozib qo'ysak ham bo'ladi. Mana bu yerga qo'yib qo'ysak ham bo'ladi. Ishlatadigan joyimizga-da. Retsept qizarib qoldi, import qilib olsam bo'ldi. Mana. Mana boshqa narsa yo'q. Xo'p, bu yerda turibdi endi qaranglar. Bu yerda mana bunaqa qilamiz. Endi mana bu tekstlarimiz bu yerda yozish kerak emas, mana bu modeldan olish kerakda tekstlar, to'g'rimi? Bizda listimizdan olish kerak, to'g'rimi? Listimizdan olish kerakligi uchun har safar mana buni chaqirganda mana bu yerda har xil ovqat berib olishimiz kerak, bitta spagetti berishimiz kerak, ikkinchisiga tomato sup berishimiz kerak, to'g'rimi? Uchinchisiga boyagi grilled cheese berishimiz kerak, to'g'rimi? Har xil ko'rinishi kerak demoqchimanda mana bu. Hozir hammasi bizga bir xil-ku, spagetti bo'ladi, to'g'rimi? Ya'ni to'rtta yasading, to'rt xil narsa berishimiz kerak. E to'rt xil narsani ko'rsatish kerak bizga, to'g'rimi? Shunaqa gap. Demak, u uchun mana buni qaranglar, mana bu my kartni parametr beradigan qilishimiz kerak ekanda. Nima parametr berishimiz kerak? Retsept parametr berishimiz kerak, to'g'rimi? Retsept kirib keladi buning ichiga. Biz listimizda qana qilsa bo'ladi? Mana buni qilsa bo'ladimi? Listda 0-chisi, to'g'rimi? Listda 1-chisi, to'g'rimi? Listda 2-chisi. Listda 3-chisi. Tushunarlimi hozir nima bo'lgan? Mana bu listimiz bor-ku. Har bir elementini alohida berib chiqdik. Tushunarlimi? To'rt xil boyagi bo'lsin deb. To'rt xil har xil bo'lib chiqsin deb. Va bu yerda endi nima qilamiz? Mana kirib kelgan retseptni ko'rsatamiz mana bu yerga. Retsept nuqta nimasini ko'rsatamiz bu yerga? Image URL, to'g'rimi? Bu yergacha. Retsept nuqta title. Title shunaqa. Mana bu yerda qizardi, nima uchun? Biz aytdik boya, o'zgaradigan bo'lsa const qo'ymaslik kerak deb, const olib tashlash kerak. Xo'p, mana har xil chiqdi. Birinchi spagetti, tomato sup, grilled cheese, taco salad. Faqat rasm bir xil bo'lib qolyapti. Nimaga? Chunki mana bu yerga hammasini rasmini bir xil yozganmizda. Tushunarli? O'shanga boshqa rasmlar topish kerak endi. Tomato supga rasm topaylik. Tomato sup. Qaysi bir chiroyli? Masalan, mana shuni olamiz. Yo, cho'zilib qoladi. Tomato ketdi, grilled cheese olish kerak. Grilled cheese. Mana shu narsa. Save image ketdi. Taco salad. Taco salad. Save image. Taco salat oldik. Keyingisicha bo'ldi menimcha. Xo'p. Mana buni olamiz. Bu grilled cheese. Grilled cheese. Grilled cheese'ga mana bu endi yo'lni ko'rsatib qo'yamiz modelda.
Grilled cheese de. Altta uçurup yakış gerek miymiş? Grilled cheese de koyduk. Kingilenmeyi açmayalım. Cüde, bu ayınız cüde katta mı diyeyim ben de. 275 kilobayt iken. Hop. Bu taco salat. Taco salat. Taco salat kim koyamış? Taco salat. Koyduk. Tomato sup kaldı. Ma bu tomato sup. Şurada küçük ne mi diyeyim ben buna? Sal kaç sivası yakışır oğanı olaylık. Tomato sup. Koş. Tomato. Koyduk. Şimdi kaydettim. Bir de işe çürü alış gerek. İyi. Kalla koydun mu? Çıkaysın top mu yaptım? Hop. Hayırda hata kıldık. Hop. Image URL veriyemiz. Images de içi de. Assets, images bu normal. Lekin hani hata buluş mümkün verdi. Kimde kanaka fikirler var? Etsip klası açtığı göre etsip ki. O sen gibi ben belge kızdan üzülmüşüne kalacağım. Ya ondan bo'lish kerak emas-ku. Assets images ichida qaytadan ishlatib ko'raylik-chi. Şuna işlem yaptım. Dost. Hı hı. Ana my card içige bir iki marta recept yazıyorsunuz. Kovs için. Recept, recept. Nerede? Haberde? Ha. Bu nomi, tipi bu nomlanışı. Mesela bana.
string name qilganku biz. String tipida title. Bu yerda recept tipida recept deb nomladik. Kimsini nomini berdingiz o'zingiz? Ha, masalan, recept tipida ovqat. Tushunarli? Bo'ldi. Shunaqa ma'noda. Ovqat degan o'zgaruvchimiz, modelimiz tipi recept tipida. Shunaqa. Tushunarli? Shunaqa gap. Hozir ishlataylik, lekin nima xato beryapti? Shunisini o'zgartirmadik. Shu xato ko'rsatmasligi yomon ekan rasmda. Hozir nimadirlar chiqib ketdi hozir ko'raylik. Images degan papka tursin bu yerda. Mana buni o'chirib tashlaymi? Tushunmadim. Keşe tülüp qolmagan mı? Nima deysiz? Keşe tülüp qolmagan mı? Keşe tülüp. Masalan, qanaqa keşe tülüşi mumkin? Anu. Ovoz juda past eshitiladi. Emulatorga nima obnovleniya berib yuboradi? O'chirib yoqamiz. Azda shunaqa tushunarsiz xatolar ham bo'lib turadi. Biz hech narsa qilganmiz yo'q, faqat rasmlarning nomini yozib chiqdik-da hozir. Mana bular. Boshqa hech qanaqa ish qilganmiz yo'q. Telegram'dan teşekkür ediyorum da bize Android'imizi işletip koyalım. Yaz run bu map'ti. Nasıl koyalım? Bari o çırı bir vakti işletip koyalım için ama derken. Kaytetten iş geçiyor koyalım için. Evet. Activity monitor mu da?
İşte hemen yapıyorum. Tabi sekte ana da imajistenken slash koyma gelmiş gibi mi yaptı mı? Neden ki? İmajiste slash koymadık mı? Slash? Ha, tab sekte mi kalsın? Gördüm. Ne yaptı şahilik? Oluş mümkün ha? Nasıl kuralıkça? Bazı şuna koyup burada yani. Az bir yerde kedi. Ha, bazı koyup narsala yazıp çizip bayıp taşıyamız ko. Yani bu ayı gep. Hal kaytamız her bir gep. Burası birinci dersen. Bunu şuna kadar kichkina ro narsa qilib ko'raylik degan maqsadda bu narsa qo'yilgan birinchi darsda o'zida. Hop. Endi image papkani yozib, keyin slash qildik. Hozir image ko'payib ketdi, o'sha uchun o'qiyolmay qolmayapti. Yo, undan emas menimcha. Mana mana shu yerda o'ziga bersak ochadi, yo'q menimcha. Maşa assets'te olamızda. Ana avukat image URL'ni qo'yalikda. Yo, bari ochmasin ekan. Voy, shuni ochib turibdi, to'g'ri? Hozir o'sha assets yozmay ko'rganim, menda ishlamadi-da. A buni qilish kerak deysizmi? Hatto slash. Nimat. İşledi benim için. Metis'te işte rasımda kopyayıp gitken için kopyayıp gitken. Şuna okuyken. Images'te içeke bir ne işte rasım koyganımız için. Ama bunu yazış gereken de. Yazdık işledi. Rahmet sizge. Bana. Bir yerde kurs da yaptı. Rasımlar pastadan oldu. Listimiz var ya da listimizge. Mamlaka 0, 1, 2, 3 de verdik. MyCard metodiga murojaat qilamiz. MyCard bu yerda chizib ko'rsatib beryapti. Kimda savol bor shu yergacha? Ustoz, bu slash qo'yib, rasm ko'payib ketgancha qo'ydik-ku. Papkani ko'rsatdi. Agar yana ham papka qo'shadigan bo'lsa, o'sha papkalarni ham ichidan kerakli rasm kerak bo'lsa, davomiga yana papkani nomini qo'shib ketaveramiz slash bilan. Ben bunu demoqchimi yoki mana. Ha, xuddi shunaqa tepadagida. Da, shuna qilib ketaveramiz. Shunaqa. Shunaqa gap. Xo'p, kimda savol bor yana? Mana shu yergacha. Ko'p narsa yozib tashadik, tushunarsiz bo'lishi mumkin. Hali har biriga to'xtalamiz, ya'ni o'tamiz. Bilamiz. Aha. Rasmdan tepaga ham anaqa yozsak bo'ladi, so'zlar. Qayerga? Mana rasm turibdi-ku, hozir ikkita element qildik-ku. O'sha rasmimizdan tepaga ham kichkinroq so'z yozsak bo'ladimi? Bo'ladi. Biz mana bu yerda qarang. Tepada konteyner rasm qo'ydik, pastida tekst qo'ydik, to'g'rimi? Xuddi shunday, mana bu ma konteyner ichida rasm turibdi. Mana shuni oldi, nimadir tekst yozsangiz, bo'l, yozib qo'yaman. Ram qilish kerak, o'chib qopti. Kompyuterim qizmasdi, qizib chatda boy. Ishla boshlan. Ventilyator. Mana chiqdi. Shuni so'raydingizmi? Ha, shu. Shunaqa narsa men tepadim. Nimadir degan so'z mana bu yerga qo'shdi. Nale? Yani kimde sen ol bu?
Hozir mana davomligi 20 ming bilan lag'mon go'shtni chaqirish kerakmi chiqarish? Ha, chaqirish kerak shunaqa. Mana bu yerda qarang. Keyin shuni chaqirib ko'ramiz. Mana title'ga faqat ovqat title qilganmiz, ha? Shuni davomiga qo'shsak bo'ladi. Mana bitta joy bo'sh joy tashlaymiz-da. Ovqatni narxini chiqaramiz. Mana. Spagetti 20 ming, hammasi 20 ming ekan, narxini o'zgartirsak bo'ladi, misol uchun. Tomato sup 18 ming. Bu 24 ming. Taco salat misol uchun 12 ming. Qaytadan ishga tushirib olish kerak. Mana spagetti 20 ming, tomato sup 18 ming, grilled cheese 24, 12. Mana davomidan chaqirdik-da mana. Tushunarli? Tagidan yozish uchun chi ustoz? Tagidan yozish uchun. Mana bu yerga bitta slash qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. Ha, tushunarli. Bitta slash qilib tushib olsa bo'ladi. Yoki yana bitta tekst yozasiz. To'g'riroq bo'ladi. Mana bu yerda yana boshqa tekst yozsak-da. Mana shu tekstda mana buni kopya qilamiz-da. Yana bitta tashlaymiz. Mana ikkita spagetti bo'lib qoldi. Endi buni spagetti emas, mana bu title emas, faqat cost qilamiz. Cost 20 ming. Endi buni 12 emas. Keyin 4 qilamiz. Hozir 1 minut. Hop, shu yergacha tushunarli hammaga demak. Nima ishlar qilganmiz? Kimdir tushundimi o'zi? Ha, yaxshi. Menda savol bor edi, ana. Aha. Hozir rodan foydalanyapmiz-ku. Kolomundan. Ha, kolomundan. Shuni ustun shakl jadval shaklida chiqarish uchun faqat grid view'dan foydalanish kerakmi yoki boshqa vijetlar ham bormi? Yo, hali biz list view'ni o'tmadik-da. Grid view qilsangiz ham bo'ladi. Hozir biz mana bunaqa yozamiz-ku, aslida list view emas, keyin mana shuni grid view deymiz. Grid view'da boshqa narsalar bormi? Grid delegate nima olar ekan? Nima olar bu ismi yo'q. Ha, mana bunaqa jadval shaklida chiqarmoqchi bo'lsangiz, grid view ishlatamiz-da, shunaqa. Yana boshqa vijetlar bordir, endi uni ko'rish kerak-da, qidirib. Grid view ni ishlatilishini keyin ko'ramiz. Grid view flatter. Mana men eslolmayapman, hozir ishlata olmayman. Grid view flatter deb yozdim, mana chiqib keldi. Qarayman-da, o'rganib ishlataman. E bu narsa hammaga taalluqli, shunaqa qilib ishlatishni o'rganinglar. Hamma narsani yodlab bo'lmaydi. Plan esa kerak vaqtda kerak narsani topib ishlata olishdi. Gridview.count degan bor ekan. Gridview count. Va buni cross access count 2. Mana bunaqa.
İkide ikiden joylaştır. Şu narsa böyle yaptı hazır. Over. Ay bu kaldı yani bunu. Rekt doğrulayan joy var. Sığmay kaldı. Yine ahır kesin uçurup duramış mı? Bedi. İyi bundan koysak mı onu? Şu ikide ikiden devam ettik bir terattı. Eğer ma bunu count ki uçuk ayar yapmasak, şurada da ona bana. Şurada da kötü yaptı. İkiden aksa ama ikiden ona. Eğer bir kısak, list view bulan bir hal bulan. Şuna ne? Sual var diye usta. Şimdi ben ekranım daha küçük ne edersi, uşana kadar avtomatik yapıp getirdin ya, kısa buladın mı? Ne man? Ben hazır İtalya'da durup doğru mu? Ben telefon ekranı ne kadar küçük ne edersi böyle değil mi? Rasımını katılaştırıp küçük ne edersi görüntüsü. Şimdi hakkı sürsü uzgartırı yani kısa böyle değil mi? Ya o rasımda fakat şuna kolalası. Daha şuna hakkı state'ler kısa böyle. Eğer küçük ne ekran olsa buna hakkı korun. Katta ekran olsa buna hakkı korun de kısa böyle. Misol uchun PowerPoint ekran qilasiz. Mana bunaqa. Buni qilganingizda boyginda ikkitadan ko'rsatadigan bo'lsin. Yoki bu joyga yana qaytarganingizda to'g'ri bo'lib qoladigan bo'lsin. Shunaqa qilib logika qilsa bo'ladi, yozish kerak bo'ladi. Uni dars vaqti kelganda ko'ramiz. Ma'lum? Xabar. State'ga qarab ko'rsa bo'ladi. Instagram, Facebook, Telegramlarda haber, resimler, tevazlar, üçte nokta böyle diyor. Aha. Menü çıkardı. Da. Bu nama değil adı nama. Üçte nokta? Yok, videoda nama. Üçte nokta mı diye bozsa menü çıkardı. Şu, context menü çıkardı. Context menü çıkardı. Normal bilmiyim ben. Ben yine Google'dan sorayım size. Context menu Flutter. Bana. Context menu nimaligini bilamiz, to'g'rimi? Yozib ishlatib ketaveramizda. Uni boyginisini, ikonkasini qo'yasiz-da birinchi. 3 ta nuqtaning ikonkasini qo'yib olasiz. Keyin mana context menuni chaqirishda logikasini yozasiz-da. Mana. Tushunarli, demak, burchakka shu ikonkani qo'yib turib, ha. Context menu chaqiradi. Endi menyuni chaqirib olishadi. U alohida widget emas demak. Yo'q, yo'q, alohida widget emas. Tushunarli. Shunaqa gap. Xo'p. Biz hozir qaranglar, qo'lda mana bunaqa yozib chiqdik-da. Aslida bitta qilib bersa bo'ladi. O'z prezentatsiyamiz davomida shu narsa bor edi. Ha. Kartaga qo'shdik o'sha biz. Mana bunaqa widget degan narsa, widget 3 degan narsa bor. Hozir bu 3 ko'rinishda emas. Mana bunaqa qildik-da, hozir kart, kart ichiga kolumnni qo'yganmiz. Tepasiga image qo'yganmiz, pastida tekst. Bu mana vizual ko'rinishi mana shunaqa ko'rinadi. Boshidan hisoblanadigan bo'lsa, application, uning ichiga material olib qo'yganmiz. Uning ichida home page bor, home page da scaffold bor, scaffold da list view bor, list view ning ichida kartlarimiz bor. To'g'rimi? Ya'ni ichma ich qanaqa ko'rinadi? Mana shu narsa ko'rsatilganda bu yerda. Tushunarli? Xo'p. Hozir mana bu yerda mayli hozir buni ko'rib bosh tortyotmaylik. List view builder degan narsa bor. Hozir shart emas. Xo'p, bu tushunarli bo'lgan bo'lsa, uyga vazifa mana buni yasash. Ya salamız mı? Nokta bir var kuras mı? Nokta bir ki yani. O zaman kanak kılamız mı? Nokta bir. Ya üçte nokta ne? Haftaya da uşak. Ya onu kımayın mı? Onu kıyatmayın.
Uni qo'yotmang. Главныйсы мен бу лист машиналар листин чыгарыш мен буна қалдым. Шунда row берсе ёнидан чыгарады-не? Ha, şunaqa. Xuddi shunday. Bitta row beramiz. İkita element joylaymiz. Qaranglar, mana shuni ko'rib ketdi. Buni qilish aniq qilinglar, qamasalang demak, sizlar o'rgana olmabsizlar, bilmabsizlar, tushunmabsizlar emas. Bu narsa mana mavzu o'tildi, harakat qilib ko'rish kerak. Buni o'zimiz ham chizib ko'ramiz. Tushunarli darsda. Nu, главныйсы maksimum harakat qilinglar. Bu yerda mavzuda o'tilmagan narsalar bor. Mesela row ichida biz bir nechta element yozib ko'rmadik, to'g'rimi? Row bilan kolumn aralashib kelish kerak bu yerda. Biz uni darsda ko'rmadik. Bu yerdan maqsad shu row bilan kolumnni aralashtirib o'zingiz ishlata olasizmi? O'sha narsani boyaga qilish bitta. Praktika qilish tushunarli? Bu yerda char model bo'ladi. Bitta char degan klass yasab olasizlar, bu yerda ishlatasizlar. Yana qisqagina boyaga bir yordam bo'lib ket, yordam bo'lsin. Qisqagina ko'ramiz, qaranglar. Budget deymiz. Boshida bunda row, to'g'rimi? Row degan chunki chapdan o'nga joylashganda chap tomonda moshin rasmi bor, o'ng tomonda yozuvlar bor, to'g'rimi? Row qilamiz. Rowda children'ı var. Children'ı qaranglar. Container. Container emas, mana bu. Text. Car bo'lsin. Car image. Yine o zaman hazırca o listi açıp duramız. Bunu ne kıldım? Prosto row koydum. Ve içine bir de car image koydum. Yani car image. Şunlarla. Burada car image. Şimdi rasm koyalım buradan. Hak bir rasm olsun. Image. Asset. List nokta. Hop. Sana birincisine image yürüyelim. Burada rasm. Bunge. Boyu kısa bo'ladi. O'lchovlar bersa bo'ladi. O'lchovlar berish uchun buni konteynerga o'raymiz. Konteynerda child bor. Ichiga image tashlaymiz. Va bunga o'lchov beramiz endi. Width misol uchun 100. Haydi. Sana 80. Ne kadar kalaylı? Vizini 200 ge. Haydi'ni 120. Bana. Şunlarla rasımını koyduk. Parası kılınla o sılardı mı sollarızda? Motion'da rasımı buna biz koyduk. Şimdi şunu 10 tomoniga qanaqa qilib yozaman. 10 tomoniga yozish uchun o'zi mana bu yerga nimadir yozsam 10 tomoniga yozib ketadi, to'g'rimi? Chunki row-ku bu. Chap tomonga qarab yozadi. Mana bu yerga yana bitta rasm qo'yadigan bo'lsam, chap tomondan yozdim. Chap tomondan ko'rsatdim mana. Chap tomondan ko'rsatdim. Joyda yaxshi. Biz endi rasm qo'ymaymiz. 10 tomonida tepadan pastga qarab yozish kerak. Nima bo'ladi shunda? Kolumnni qo'yamiz, tushunarli? Rovni ichiga kolumn joylaymiz, shtobi mana bu yozuvlar chap tepadan pastga qarab joylashgan, to'g'rimi? Mana kolumn ichiga children yozamiz endi. Text birinchi ikkinchi tushunarli mana rasm o'ng tomonda bu joylash.
Endi rasm bu buyog'iga ketib qoldi. Hop, mana bu yerda children'da kolumunda boyunisi var. Boy gördük ki main exercise'da main exercise'da minimum koyuş gerek. Ben. Şunu arlayayım. Kanak kılış gerekli. Row. Row'da içi de birinci container rasım kılamız. Doğumdan kolumunu koyamız. Şu topu bana tepeden paske karab yoluş için. Bu, ben şunu hakkı bir yazasın. Vazife şunu arlayayım. Şunarlı. Şunaka gel. Dostken, kim utamız ev o? Mesela mesela Türk'te hazır. Ve gitti. O şan üstüge bastıydı. Yenge oyunu açılışı. Da da. O şimdi derslerde utamız. İkinci, üçüncü derslerde. Bostak details yangi oynaga o'tadi. Men shu haqida ma'lumot beraman. Tushunarli? Shunaqa gap. Endi harakat qilingizlar, mana dars videolari bor, to'g'rimi? Uje 4 ta 5 ta bo'lyapti bitta darsda. O'shani vazifani bajarishdan oldin ma biz darsda yozgan narsalar o'zlaringizdan bir sıra qayta yozib ko'ringizlar. O'shanda xato chiqadi. Darsda o'xshagan, lekin sizda o'xshamaydi o'sha joy. Xato chiqadi, xato chiqadi. Nima deb qidirasiz, guruhdan so'raysiz. O'shanda boyiga bilim mustahkamlanadi-da. Prosta videoni ko'rish boshqa, o'sha ko'rgan narsangiz qilib ko'rish boshqa. Qilib ko'rganingizda yaxshiroq tushunasiz. Tushunarli? Videoda qilingan narsalar o'zlaringiz ham qilib ko'ringizlar. O'xshaydi, yaxshi, keyin uyga vazifani shuni boshlab qilasizlar. Aytmoqchiman, qancha ko'p kod yozilsa, qancha ko'p praktika bo'lsa, o'shancha tez o'zlashtirish bo'ladi. Shunaqa gap, savollar bo'lmasa tugatamiz darsimizni. Ahmet söz. Hayır, salam. Ahmet söz. Sağ olun. Sağ olun.